Bolalar, bugun chiroyli o'yin qilib yutishimiz kerak. O'tgan safar yutqizib qo'yganmiz bularga. Mana qara. San ko'p nervchi qilavermang. Asabchi. Bo'ldi. Ay, bo'ldi. Уже yopiluvdim. Vaqtida berish kerak-da pastni. Kiraman borda, bo'lmasa to'rt tepamiz. Ha? Yo'q, yo'q, qo'pol o'ynashmi? Bo'ldi, endi ko'ramiz. Qo'pol o'ynashi. Shtraf bo'lsa oling. Voy, ishtiraman. Bo'ldi, qo'pol o'ynashi. Kim o'ynayapti bo'la qolib? Max yugurmaysan, pas berdim senga. Rat, qaravering. Mani bolalar o'ynolmaydi deb o'ylayapti. Men zo'r o'yinchiman. Просто oyog'imda travmam bor-da. Bo'lmasa mana shu joydan turib ham tepib tiqib boraverman. Va udar tepishmi? Shunaqa o'ynashim bo'ldi, bolalar udariga boriga tepdi. 7-2. Ye, golga o'ynash, men golga hisoblamayapman, mana golga o'ynash. Mana 7-3. Ha, bolalar, qayerga ketyapsizlar? Oxirigacha o'ynaylik. Vaqt tugadi, vaqt. Bo'ldi, kuchli komanda qilib kelib yutishmi? Keyingi safar gaplashamiz. Chanqog'ini zo'r bosdik biz. Brat, menda travma bor-da. Bo'lmasa zo'r o'yinchiman. Bular men o'ynolmaydi deb o'ylayapti.